Qayerdadir xato qildimda. Ayol kishi ham g'urrayotadimi qaysi gunohlarim uchun? Voy dadasi, kechasi bilan xurrayotib uxlatmay chiqdingiz e. O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Qo'shni uyda nima hayvon boqyapsizlar? U kirib chiqyapti har kuni. Voy, dinozavrsan, dinozavrlar ham qirilib ketgan. Qo'shni ming bor uzr, bitta to'ng'iz baqirib turganimda hozir bo'g'izlab bo'lsa ham ovozini o'chiraman. Siz kiravering uyga. Hop. Ishqilib bir o'qib o'qib ketmasa bo'ldi. Qaytib bu qo'rqinchli kinoga kirmayman, haligacha qo'rqyapman. Voh, bu kabutarmi yoki pari? Oy yuzi dilbar, buncha chiroyli.